Salam aleyküm barchaga. Men ismim Nurdiyo, 22 yoshdaman. Va 3 yildan beri dasturlash bilan shug'ullanaman. Shu vaqtgacha bir nechta kompaniyalarda o'z ish faoliyatim olib borganman. Ularga DSTT, DataSet Technologies va Vibranium Technologies kabi kompaniyalarni olishimiz mumkin. Men hozirda Vibranium Technologies kompaniyasida Android va backend developer sifatida o'z ish faoliyatim olib bormoqdaman. Men ilgari backend developerlikka juda ham qiziqardim. Lekin qayerdan qanday o'rganish kerak, qanday nimani o'rganish kerak, shu narsalarni bilmasdim. Va menga bir o'rtog'imning maslahati bilan PGP akademiyasiga borishni taklif qildi. Men va u yerga borib, u yerda otlarga bilan tanishdim. Otlarga menga ko'pgina yo'l-yo'riqlar o'rgatdilar va o'zlarini yangi ochilgan guruhlarga qabul qildilar. Va biz u yerda ko'pgina bilimlarni o'rgandik va hozirda mana shu bilimlarim natijasida men hozirgi darajamgacha chiqdim va o'zimni kompaniyamda yaxshi o'ringa egaman. Yaqinda eshitib qoldim, PGP kompaniyasi juda ham yaxshi loyihani yo'lga qo'yibdi. Ollaka bilan gaplashganda ham aytib qoldi, ya'ni onlayn platforma. Ya'ni nima edi? Onlayn platformada siz o'zingiz istalgan soha bo'yicha mustahkam bilim egasi bo'lishingiz mumkin va bu hozirgi karantin vaqtida juda ham katta natijalarga erishishga yordam beradi. Ya'ni siz uyingizda o'tirgan holda internetingiz bo'lsa, shu yerga kirgan holda Android backend yoki hozirda eshitib qoldim sun'iy intellektdan ham darslar qolyapti ekan va bu esa juda ham katta natijalarga erishishda rol o'ynaydi degan umiddaman. Va gapimni oxirida Odil aka va uning jamoasi PGP akademiyasiga rahmat aytaman.